Shahrixon o'mali gilamda qanday gilamlar mavjud? Marhamat, tomosha qiling. Bu yerda siz izlagan Turkiya, Turkiya O'zbekiston, Samarqandning barcha turdagi gilamlarini bemalol topa olasiz. Narxlari esa hamyonbop, hattoki 580 mingdan gilamlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Yana bir qulaylik, siz bu yerdan bitta gilam xarid qilsangiz, gilam yuvish fabrikasida bitta adyolingizni bepul yuvdirib olsangiz bo'ladi. Agar ikkita xarid qilsangiz, ikkita adyolingizni bepul yuvdirib olsangiz bo'ladi. Shahrixon tumani bo'ylab dastavka, borib o'lchash, avirlok xizmatlari mutlaqo bepul. Manzil: Andijon viloyati, Shahrixon tumani, Mo'ljal Visol to'yxonasini yonida joylashgan. Video foydali bo'lsa, albatta like bosib, yaqinlaringizga ulashib qo'yishni unutmang.